Alaykum. Uyali. Xonakay ki. Yali Rabin raho. Chiqila. Taksi yo'q, qimmat katta narxi. 10 mega роҳи панҷсумара. Бля. Barf zadagi barf, barf. Bisyor barf. Rash. Rangi Moskva. Toza kadan, lekin chiqaki toza kadan roy kalona, lekin serona hasta barf. Ina. Muzlab yotir manajolar, muzlab yotir. Bugun muzlagan, yaxqada. Taksiyo nesta. Вообще kam mashina. Navoiydan kelish uchun taksilar kam, вообще yo'q. Yo'lda yarim soat, yarim soat turasan. Taksi ждать kada nim soat mesti. Nesta mashina kam ina barf bin. Simloka buloy simloka barf zada ina. Ina. Vah бля xonakayki ah qadame. Здесь. Так, так, так. Katta yo'lni tozalagan, lekin toza emas. Bir rad toza, ikkinchi radi nima deydi? Qor bor. Muzlagan, shuncha muzlagan, sovuq. 15 gradusmi bilmayman. Lekin mashinalar jiratdi-yu. Nima deydi? Shu zaril odam jiratdi. Rosa так chiqmaydi hech kim. Вообще taksi chiqmagan bugun. 5-ning taksilari yo'q. Paputi paputi ağaçlar olib ketyapti, tamom. Ichi Sovuq 15 gradusmi bilmayman. Navoiyning yo'lini ham, 5-ning yo'lini ham traktormanmi, greydermanmi, shu, короче, greyder traktorlarmi shu tozalabdi, lekin u endi nima deydi? Toza emas endi bor bor muzlagan. Tozalagan, lekin qorni shunday toza tozalamasa mashina jirolmaydi o'zi вообще. Mana katta yo'l. Tozalagan yerini. Lekin har muzdan yotir qolgan bu chala chulpa qorlar. Parchami Tojikiston nega parchami Tojikiston. Qo'lga ren yoqladi lekin. Aleyküm selam. Ren sovuq bila qo'l yomon yoqladi. Baribir endi bir perchatka olmasa bo'lmaydi. Bank Fingo. Babnik bilan. Salom, salom. Shahraki Uyali. Shahraki Uyali. Ah, бля. Sovuq, garren sovuq. Moskvada bitib yoqlamaysan. Moskvada bitib yoqlamaysan. Ha, u yoqda. Mana bozorcha. نفهمدم. جای بیا با کی بگذاریم. Mana bozorcha, ya bir bozorcha. Bozor. Bir shu bozorchani aylanib bir olayni, keyin ishimga qolsam bo'ladimi dedim. Mana shuda endi Assalomu alaykum. Go'sht chasin aka? Chasin? 65. 65. Go'sht 65 so'm 65 so'mlik go'sht. 65 so'm. Sherlar muzlab qolgan. Пиздец. Qarang, lekin Bu tuq biryon, kolbasa biryon. Aka do'st, aka o'zim. Soat qara. Qo'l muzlab qoldi. Telefonni ushlab turaman deb.